Siz tasvir sifati yuqori bo'lgan, ingichka ramkali, ovozi ham chakki bo'lmagan televizorni salkam 700 dollarga xarid qilgan bo'larmidingiz? Ushbu videoda shu haqda bilib olasiz. Salom, Technotower kanaliga xush kelibsiz. Videoni ko'rishdan oldin bizga a'zo bo'lishni, like bosishni hamda do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang. Bu kanal rivoji uchun muhim. Qani ketdik. Avval qutu ichini ochamiz. Qutu ichida deyarli hech narsa yo'q. Ichida chiqqan narsalar bular televizor pulti, ishlatish yo'riqnomasi hamda qo'shimcha antenna uchun adaptor xolos. Qutu vazni umumiy 9 kg'dan sal oshiqroq. Televizor pulti ko'p smart pultlar kabi tugmachalardan iborat. Pastdagi tugmachalarda Netflix, Prime Video va internet uchun tezkor tugmachalar mavjud. Bu pultga batareyka qidirib ovora bo'lmang. Chunki bu pultni faqat 2 xil usulda zaryadlash mumkin xolos. Birinchi usuli bu USB Type-C bo'lsa, ikkinchi usuli bu orqasiga o'rnatilgan quyoshdan nur oluvchi eco panel orqali. Quyoshdan nur olishi uchun uni siz orqasini quyosh tomonga o'g'irib qo'ysangiz kifoya. Endi esa ekran haqida qisqacha. Ekran 43 diagonal 108 cm. Ekran formati 16:9. O'lchamlari 3840x 2160. Format HD 4K UHD HDR. Ekran yangilanish tezligi 100 GHz. Texnologiya Smart TV. Ichidagi dasturiy ta'minoti Tizen. Ovoz quvvati 20 Watt. Ikkita 10 Wattli dinamikadan iborat. Bu televizor ko'p televizorlar kabi o'zida o'rnatilgan Wi-Fi modulida sekin ishlaydi. Shu sababli siz internet kabel orqali televizor orqasiga o'rnatilgan internet portiga ulab ishlatishingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Wi-Fi da kichik uzilishlar bo'lishi mumkin. Samsung smartfon egalari televizor pultini topa olishmasa hech asabiylashishga hojat yo'q. Sizning smartfoningizda SmartSync ilovasi bo'lsa bas. Uni ishlatgan holda televizorni to'laqonli boshqara olasiz. Tishlangan olma kompaniyasi mahsulotlarini foydalanuvchilari ham Smart TV'da chetda qolmagan. O'rnatilgan AirPlay yordamida siz iPhone, iPad yoki Mac'dan to'g'ridan-to'g'ri Samsung Smart TV'da ko'rsatuvlarni translyatsiya qilishingiz va o'ynashingiz mumkin. Sotib olgandan keyin kichik muammo yuzaga keldi va uni usta chaqirib, qo'shimcha dastur o'rnatish orqali tuzatdim. Ovozli yordamchi faqat ingliz tilida ishlardi, lekin shuni ham o'rnata olmadim. Sababi uni o'rnatib bo'lmadi. Televizorni birinchi o'rnatganimda nimagadir qotib ishladi, lekin usta kelib, Google Assistant'ni rus tilida o'rnatgandan so'ng televizor ishlash tezligi oshdi. Nima uchun Samsung Q60E 2021 yilgi modelini xarid qilganini bilasizmi? Sababi 22 yilgi modeli bilan 21 yilgi modelini orasidagi narxdagi tafovut kattadek tuyuldi. Lekin funksiyalari ancha yaqin. Siz Technotower kanalida edingiz. Biz bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Bu video sizga qiziq va foydali bo'ldi degan umiddaman. Fikringizni izohlarda kutib qolaman. Bizga a'zo bo'lishni va like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.